Qo'shma Shtatlar poytaxtidan salom. Amerika ovozi ofisidan bugun efirga chiqayapmiz. Har holda tanidingiz degan umiddaman. Ishxonamizni anchadan beri bu yerda siz bilan jonli efirda bo'lmagan edik. Sharifa Madrahimova, Aqida xonim bu yerda, Qamariddin Shayxov va Timur Malik. Hozir o'tirib choy ichayapmiz va hozir bu hamkasblarim bilan birinchi marta uchrashishim emas. Ular Vashingtonga kelganidan beri va bilaman choy sog'inishgan. O'zbek choyini. O'zbek piyolasida. Va Timur Malik, men bir necha marta eshitdim choy, choy deganingizni, ya'ni kelishingiz bilanoq choyga tortdi sizni, to'g'rimi? Endi Amerika poytaxtida ham choy ichiladi va kimki bizga mehmonga kelsa, mana shu dasturxon atrofida to'planamiz. Bu bizning an'ana, odat, lekin afsuski pandemiya sabab muxlislarimiz juda ham yaxshi bilishadi. 2020-yilning martidan beri biz bu yerdan deyarli efirga chiqmayapmiz, jonli efirlarni kam qilamiz va umuman ishxonadan emas, hamon masofadan ishlayapmiz va o'sha voqealar joyidan axborot berib kelyapmiz va bag'oyat xursandmiz sizni va boshqalarni bu yerda ko'rib turganimizdan, chunki almashinuv dasturlari faollashgani, hamma narsa faollashganidan darak. Va yana bir narsani aytmoqchiman, hozirgacha guruhga aytmadim, Vashingtonda faqat siyosiy doiralar, balki ilmiy doiralar, aql markazlari ham kuzatishyapti sizning safaringizni ijtimoiy tarmoqlarda va umuman ommaviy axborot vositalari orqali ham albatta ko'rishadi bizga berayotgan intervyularingizni va ular ham mamnun sizlar bu yerda ekaningizdan. Lekin bir tarixiy kunlarda bu yerga keldingiz, chunki vatanda referendum, konstitutsiya yangilanmoqda. Endi ovoz bera olmas ekansiz, qayerda bo'lasiz 30-aprel kuni, Qamariddin? 30-aprel kuni adashmasam Kalamazoda bo'lamiz. Safardagi planlar juda ham ziq, rejalar va u shahardan bu shaharga o'tib yurganimiz uchun to'g'risi o'zimiz ham esimizdan chiqib qolyapti, lekin Washingtonda bugun oxirgi kun, ertaga yana yo'lga chiqamiz. Va men uchun jurnalistik faoliyatim davomidagi birinchi referendum, lekin mana bunaqa ommaviy tadbirlarda ishtirok etmaslik holati yagona emas. O'tgan safar so'nggi prezident saylovida ham ish safarida edim. 2021-yilda aynan saylov kuni 24-oktyabrda men O'zbekiston nomidan xalqaro konferensiyaga yuborilgan edim. Qandaydir bir konspiratsiyaga o'xshaydi. Qamariddin saylov paytida Toshkentda emas. Va referendum paytida ham Toshkentda emasmiz. Kayfiyat qanday edi bir hafta oldin endi O'zbekistonda? Bu birinchidan birinchi konstitutsion referendum emas, 2002-yilda ham bo'lgan. Yo, meni faoliyatim. Sizning faoliyatingizda, to'g'ri, lekin men mana ko'ryapman, O'zbekistonda endi mana shu ura-ura targ'ibot ichida bunday referendum oldin bo'lmagan deyishyapti-da, lekin 2002-yilda O'zbekistonda boshqomiz yangilangan, parlament ikki palatali bo'lgan, masalan, prezident muddati yangilangan. Eslaysizmi o'sha referendumni? Men unda maktabda o'qir edim, 2-sinfda o'qir edim. Eslayman. Chunki o'sha paytda bilsangiz, hali hozir bir eski art restoranlarga kirsangiz yoki teatrga kirsangiz, eski teatr qog'ozida chiqarilgan nimalar bo'lardi, afishalar bo'lardi. O'sha oddiy, juda sodda, o'shunaqa qog'ozda maktabimizga yopishtirib qo'yilgan afisha ko'zim oldiga keladi, referendum desa meni ko'zim oldiga. Va oyim ham maktabda o'qituvchi bo'lganlari uchun, hatto ular bilan o'sha paytda referendumga aholini ro'yxatga olishga ketlarida sumka ko'tarib men ham sakillab yurganman. Endi mana qalampirdek ommaviy axborot vositasini boshqarasiz, nimalarni boshdan kechirmadi qalampir o'tgan yillar davrida? Bu nashr Islom Karimov davrida boshlangan, to'g'rimi? O'shandan beri 2015-yilda faoliyatini boshlagan rasman, lekin u davrgacha ham blog edi, to'g'rimi? 2015-yil noyabr oyida biz litsenziya olishga muvaffaq bo'lganmiz. Qalampir nomi uchun litsenziya berilmagan ancha vaqtgacha, qalampir bo'lgan uchun nomi. Yo'q, uzr, 2016-yil fevral oyida litsenziya olganmiz, 2015-yil sentyabrlarda ish boshlaganmiz. Aslida loyiha 2015-yil yanvarida ishga tushgan, taqdimoti bo'lgan.
Umuman 2016-yil fevralda litsenziya olgan bo'lsak, o'sha davrgacha nomimiz uchun litsenziya berilmagan. Ya'ni qalam bir haqiqat achiq bo'ladi degan shior ostida o'sha paytdanoq slogan bilan chiqib kelganimiz va litsenziya berilmagan muddatda ham bilasiz, O'zbekistonda o'sha paytda saytlar oldindan faoliyatini olib borishi mumkin edi, ya'ni litsenziya olmasdan turib ham uni umumiy mavzulari bir haqida tushuncha paydo bo'lgandan keyin litsenziya kengashi buni ko'rib chiqib litsenziya berar edi. Shunaqa bo'lgan bizda ham. Mana endi bir media boshqaruvchi sifatida referendum targ'ibotini qanday baholayapsiz? Chunki mana biz hozir endi bu yerdan turib yoritayapmiz va albatta O'zbekistondagi fikrlarni o'rganib kelyapmiz va shunday xulosa qilyapmizki, bu eski zamonlarni eslatadi hozirgi propaganda texnologiya bo'yicha juda ko'p fikrlar bor. Ya'ni konsertlar, raqslar, madaniy tadbirlar orqali sherxonlik va o'ta ketgan deylik ijobiy tusda yoritilishi, umuman tanqidiy fikrlar deyarli yangramayotgani, bular hammasi salbiy baholanyapti bu tomondan. Bu to'g'rimi? Asosiymi? O'sha salbiy baholarning ichida juda ko'p jurnalistlarniki ham bor. Bu fikrni berayotganlarni juda ko'p qismi jamoatchilik faollari, jurnalistlar. Bahor opa, bilasizmi, yo'q, men 2010-yilda o'sha davrlarda 2 yil NTT telekanalida hudud axborot tahliliy dasturida informatsion lavhalar tayyorlaganman, tahliliy, tanqidiy lavhalar. Asosan yo'nalishim o'sha paytdan boshlangan va o'shanda bitta katta tahliliy, tanqidiy materialim ortidan bir kunda o'sha material efirga ketishidan oldin olib tashlangan, ertasidan meni nima deydi, to'lovsiz ta'tilga chiqarishgan va to'lovsiz ta'tildan qaytganimdan keyin ajal kadrga uchrashar ekansiz, ishdan bo'shatildingiz deyilgan. Tushunyapsizmi? Soatlar ichida bo'lib ketgan narsa va men 5 yil davomida ijtimoiy, siyosiy mavzulardan, endi siyosiy upay juda katta tanqid, tahlili talab qilmasdi, ijtimoiy masalalarni yoritishdan chekinib, chekintirilib 5 yil gazetada madaniyat, san'at artistlarining hayoti, ularning lashlushlari haqida yozishga, yashab qolishga majbur bo'lganman va o'sha paytda ham ijtimoiy masalalarni, muammolarni ko'tarar edim va o'sha paytda tug'ilgan qalampir nomi men eng avvalo uyimdagi bosimlardan qochib, o'zimni nomimni bermasdim. Yanami degan bosimlardan qochib, shuning uchun qalampir nomini qo'yardim. Demoqchi bo'lganim, o'sha paytda odamlarimizni madaniyat, san'at, artistlarga nisbatan qiziqishi juda ham katta edi. Va men bugun ham bu narsa, bu qiziqish hali ham o'lmaganini ko'rib, men bu yillar davomida o'ldi deb o'ylar ekanman. O'lmaganini ko'rib, shunchaki hayratdaman. Lekin bunday qarasangiz, dunyoni saylov tizimida, dunyoning mana bunday referendumlar yoki ommaviy hukumat va xalq o'rtasidagi o'tkaziladigan tadbirlarida san'atkorlar yoki mashhur shaxslarning ishlashi, hamkorlik qilishi tabiiy holat menimcha. Amerikada ham bor bu, mana Lady Gaga hattoki qatnashganini aytishdi kuni kecha menga. Qamariddin, matbuot erkinligi bilan bog'liq muhit, hammaga shu savolni beryapman, sizdan ham qisqacha shu borada javob olishni xohlar edim. Endi odatda saylovlar oldidan, mana shunday bir siyosiy tanlovlar oldidan biz ko'plab mamlakatlarda, shu jumladan O'zbekistonda ham ommaviy axborot vositalarining cheklanganini ko'ramizda. Nimalari bilan hozir cheklanyapti deya olarmidingiz O'zbekistonda? Cheklandimi? Ya'ni sizga mana shu jarayonni ijobiy tusda yoritib ber degan buyruq bo'ldimi? Biz eshityapmiz, ommaviy axborot vositalariga shunday ko'rsatmalar berilgan va qanchalik o'zingizni erkin his qilyapsiz bosh qomus loyihasini tahlil qilishda, yoritishda? Men shunchaki bugun yo'qman u yerda. Menimcha qalampir faoliyatini davom ettiryapti. Jurnalistlarimiz o'z o'rnida, joyida. Eplashyaptimi? Eplashyapti. Ehtiyojga bog'liq. Ya'ni bizning tahlilimizga ehtiyoj bormi? O'z-o'zini senzura qilish hamma O'zbekistonda juda ham keng. Albatta. Qalampirda bu qanchalik? Haqqoniy aytadigan bo'lsa, anchalik. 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 Chunki nima uchun
Mən özümdən təşqəri cəmağımı məsul mən. Cavab gəlir mən. Bəlkə onlar mənə, nəmə deydi, başqa şəkildə görüş xoqlar. Bilmədim. Lekin şu mənada, mən başqalarga həm məsulligim nöqtəyi nəzərdən içki senzura bar deyib ayta olaman. Bu bütün cəmiyyətlərdə bar. O kam yoki ko'p unisi boshqa masala, lekin butun jamiyatlarda ishonaman bor ichki senzura. Chunki O'zbekistonda menga aytishadi, media rahbarlar albatta bor va boshqalarda ham bor. Ya'ni bu keng tarqalgan tabiiy holat. Balki singdirilgan bizga, sizda bor, boshqalarda ham bor, o'rganing bunga degan tushuncha. Va biz bilmadim. Men endi aytayapman-ku, 2016-yilgacha bo'lgan jarayonlarda boshimdan bir jurnalist o'laroq, muxbir, yosh muxbir o'laroq bir katta jurnalistlarda o'tmagan narsalar, udarlar boyiga zarbalar o'tgani uchun o'sha davrni o'zida jurnalistikada kengroq ko'rishim kerak bo'lgan narsani o'sha davrni o'zida ko'rib qolganim uchun balki o'sha ichki senzuram kuchliroqdir. Boshqa tomondan men Instagramda kecha yozgan bitta postimni o'qib chiqdim-da. Odamlar o'z jurnalistligi o'zi ega chiqishni, o'zi sohib chiqishni o'rganmas ekan, jurnalistlarni ham qo'li kaltalik qiladi. Ya'ni har bir xalq xuddi o'z rahbariga arziydi degandek, har bir xalq o'z matbuotiga, jurnalistlarga arziydi. Juda ham to'g'ri. Rahmat Qamariddin. Temur Malik, sizga alohida tashakkur bildirmoqchiman. Sabr qanoat bilan eshitib fikrlarini to'pladi. Eshitib o'tirganingiz uchun umuman bu guruhda eng kam gapiradigani va ko'p eshitadigani siz va blogerlar ham jurnalistlar ham eshitib olish kerak, tinglay olish kerak, to'g'rimi? Shu kuchli kommunikatsion ko'nikmalardan darak beradi. İlk marta keldingiz. Qo'shma Shtatlarga. İlk marta, ha. Qanday tasavvur qilgan edingiz va qanday ekan mana hozir birinchi hafta yakunlanyapti. Endi Washingtonni birinchi taassurotim odamlar juda ham xushmuomala ekan. Bu haqda yozdim o'zim kanalimda ham bitta post qilib alohida. Ya'ni bu haqda ishlayapman, shu Yevropada, Amerikada shunaqaligini. Lekin bugun mana o'z ko'zlarim bilan ko'ryapman. Ya'ni tanimagan, bilmagan odamingiz ham yoningizdan o'tib, hol-ahvol so'rab, kuningiz xayrli o'tishini aytib, o'tib ketishadi. Shu narsa menga juda yoqdi. Keyin Washington to'g'risini aytaman, qandaydir Amerika bo'lgani uchun bir katta, bir vahimali poytaxt deb o'ylardim-da men. Shunaqa binolar, katta binolari bor, megapolis deb o'ylardim. No, kelsam ko'rdim, o'zi umuman boshqacha ekan Washington, ya'ni asosan tabiatlariga, chiroyli arxitekturalarga e'tibor berilar ekan. Shu yoqdi juda Washington. Endi mana endi boshlayapsiz, hali bu bepoyon mamlakat, boshqa shtatlarda har bir shtat o'ziga xos bir dunyo. Albatta, endi eslatib o'tmoqchiman, balki allaqachon tanigandirsiz, Timur Malik Facebook blogini yuritadi, ijtimoiy tarmoqlarda o'zbek ijtimoiy tarmog'ida balki eng uzun tarixga ega bloglardan biri, to'g'rimi? Nechanchi yil boshlagansiz? Qancha bo'ldi? 2017 yil. Yangi davrda, shuna desa bo'ladi, eng qadimgi. Ya'ni Mirziyoyev O'zbekistonida boshlangan blog. Yo'q, Facebook o'sha paytda boshlangan, lekin o'zim men 2010-yilda уже Facebookda faoliyat olib borgan. Shunday, ancha yillardan beri kuzatamiz. Siz ham referendumda mana qatnashmaysiz, Amerika safari bois. Yangi bosh qomus taklif, mana shu bu bilan bog'liq jarayonlar, hozirga ketayotgan targ'ibot, umuman bugungi muhit haqida nima deysiz, qanday baholaysiz? Lekin biz qatnashmaymiz emas, biz masalan men bugun elchixonaga borib ovoz berish huquqimni foydalanmoqchiman, agar imkon bo'lsa bunga. Oldinroq. Ha, oldinroq. Chunki biz ertaga boshqa shtatlarga jo'nab ketamiz. Shunday tartib bor, endi qani qiziq bo'ladi, elchixona nima der? Elchixona meni albatta juda ham xushmuomalalik bilan taklif qilishdi. Chunki eng menga bilasizmi, suhbatda yoqqan gap shunaqa menda qotib qoldi shu gap. Bu sizni yeringiz, sizni vataningizni yeri va u yerga istalgan payt kelishingiz mumkin Qamariddin aka. Bu siz bo'lganingiz uchun aytmayapmiz, biz hamma fuqarolarimizga shunaqa munosabatda bo'lamiz bu yerda degan. 2017-yildan keyingi elchixonada shakllangan madaniyat va yondashuv. Ustiga ustak, hozir Furqat Siddiqov rahbarligida bu yerda to'la adashmasam yangi jamoa shakllanyapti. Hamma emas. Ha, o'rta, ha.
Çünkü men ayrım uzumunu kurgan, mana bu yerde Uzbekistanımızga ait mana bu narsa bor ekan, şunu yine hem güzel qilib qo'ysak bo'lardi deganim ham, hatto ki juda xushmuomalalik bilan manziligacha so'rab, hatto birga borib qilsak ham bo'lar degan javoblarni oldim. Men to'g'risini aytsam, eng ko'p tashrif buyuradigan mamlakatlarimda bugun konsul kim, elchi kim tanimayman. Juda ko'p aloqaga chiqishga harakat qilganman. Yo'q, juda ko'p aloqaga chiqishga harakat qilganman. Masalan, ko'p o'zim sayohatga yoki bir qandaydir o'zbeklarimiz ko'p yashagani uchun suhbatlar qilaman degan niyatlarda Turkiyaga ko'p borib turaman. Asosan Istanbulda bo'laman, lekin hech qachon Istanbul konsulligi bilan bog'lana olmaganman, aloqaga chiqa olmaganman. Fuqaro sifatida qo'ng'iroq qilibman. Lekin Amerika elchixonasi bilan darrov bog'lanib, mana bugun Xudo xolisi uchrashuvga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Ya'ni u tomondan ham ixtiyor bor bunga. U tomondan ham ixtiyor bor buning uchun. Yaxshi. Uzr. Qiziq. Suhbatni bo'ldim. Bu marhamat Temur Malik. Nima deysiz? Referendum oldidan fikrlaringiz. Kayfiyat yaxshi yo'q referendum oldidan. Chunki Amerika yurtimiz. Atak bilmadim, ama tadbirlar qilishyapti, konsertlar bo'lyapti O'zbekistonda. Odamlar ham bayağı xuddi bir bayramdek kutib olishyapti. Xalq qanchalik muhokama qilyapti mana shu takliflarni, ya'ni konstitutsiyaning moddalari yangilanayotganini, masalan, prezident muddati 5 yildan yana 7 yilga cho'zilayotgani borada bir quloqingizga qiziq-qiziq qarashlar yoki debatlar, munozaralar chalindimi O'zbekistonda yurganingizda? Xalq deganda agar men bu ko'chadagi odamlarni aytsak, jamoatchilik umuman kim bo'lishidan qat'iy nazar, bu ijtimoiy tarmoqlarda faol omma bo'lishi mumkin yoki oddiy odamlar. Telegramda mana ibn blogimda men kommentlarni ataylab ochib qo'yganman. Xohlagan odam kelib fikrini bildiradi. U yerda juda ham tak aktivni fikr bildirishyapti. No odamlar, ya'ni tanishlarim, tam qo'shnilarim, qarindoshlarim, hatto mana shu yerda xabarlar ham yo'q bo'lsa kerak. Siz shuni oddiy odamlarga yetib bormayapti bu narsa. Endi O'zbekistonda eng ko'p qo'rqoq. Lekin bu Nabaxorapa hukumatining xatosi emas to'la. Men bitta narsani aytaman, chunki odamlarga maksimum yetkazishga harakat qilinyapti. Hatto bu uchun o'sha PR targ'iboti uchun milliardlab sarf xarajatlar qilinyapti. Asosiy narsa konstitutsiya referendumi imijimida o'zini tanigan elita yoki u yoki bu davlat korxonasida ishlaydigan odamlarga targ'ibot qilish bilan o'tkazib yuborilmayapti. Bu ahamiyati shunda. Odamlarda borib konstitutsiyani ochib o'qishga imkoniyat bor. U yerda, u maydonda qanchalik chiroyli gaplar gapirilmasin, qanday konsert, qanday kuy qo'shiq yangramasin, Yulduz Usmonova chiqadimi, Ozodbek Nazarbekov chiqadimi, kim qanday yashashni o'rgatmasin, odamlarda eng muhimi borib konstitutsiyani o'qish imkoniyati bor. Davlat buni, hukumat buni dasturni qilib ochib qo'ygan. Demak, o'sha masala endi u odamlarning o'zida qolayotgan narsa. Men hozir shu borada so'ramoqchiman. Odamlar o'zlarida qiziqligi yo'q bu narsada. Bu muammo ko'p odamlarimiz muammo. Mana biz yillardan beri, ya'ni bu Islom Karimov davrida ham shunday edi va mana hozir ham eshitamiz, huquqiy ong past, siyosiy ong past. Lekin mana o'zim kuzatishimcha, har ikkisida sal bo'lsa ham progress bo'ldi. Odamlar bugun huquqlari haqida gaplasha oladi, gapira oladi. Juda bo'lmasa, pichirlab bo'lsa-da o'z fikrini bildira oladi va siyosatga qiziqish bor. Siyosatni yoqtirmayman degan odam ham siyosat nimaligini anglay boshlagan. Ya'ni ko'changizning asfalt qilinmagani ham siyosat bilan bog'liq, farzandlaringizni bog'chaga yubora olmayotganingiz ham siyosat bilan bog'liq, hamma narsa siyosat bilan bog'liqligini bilish to'g'rimi va pandemiya ham buni ancha bu borada ancha tarbiyaladi odamlarni. Mana siz o'z blogingiz orqali, umuman sharhlaringizga bildirilayotgan fikrlar orqali buni qaysidir darajada bir diagnoz qo'ya olasiz-da? O'zbekiston bu yoshlar mamlakati, to'g'rimi? Aks aholining aksariyati 45 yoshga to'lmagan odamlar. Ya'ni siz majbursiz siyosat bilan qiziqishga, siyosiy jihatdan faol bo'lishga. Deylik, baholash kerak bo'lsa, chunki bu juda ham qiziqda Amerika hukumati uchun ham, amerikaliklar uchun ham O'zbekiston qanchalik siljidi oldinga deganda, bu yerda nafaqat hukumatdagi progress haqida gap ketyapti. Bu jamiyat qanchalik progress qila olgani haqida-da. Siz nima deb javob bergan bo'lardingiz? Fikrsiz to'g'ri, odamlar qiziqyapti, tushunyapti siyosatini. No, odamlar prem demokratik jarayon, ya'ni demokratik institutlar
nimaligini, ular qanday faoliyat olib borish kerakligini shuni tushunmayapti. To есть parlament nima, deputat nima qilish kerak. Masalan, ko'pchilik odamlar даже o'zi saylagan deputatni ham tanimaydi. To есть mana shu narsalar bor. Siyosat qiziqish bor, lekin tushunish yo'qda. Tushunish to'liq. Buni qayerdan o'rganishlar kerak? Ya'ni bu qiyin savol albatta. Bu savolni hammamiz bir-birimiz o'zimizga va bir-birimizga berishimiz mumkin. Biz qanday qilib siyosiy ongimizni oshirishimiz mumkin? Bu medianing zimmasidami, uning qo'lidami yoki blogerlarni? Endi bugun O'zbekistonda blogerlar ijtimoiy siyosiy sharhlovchilar. Ular masalan bu borada ancha faollik ko'rsatib kelishayotgani uchun ham O'zbekistonda blogerlar degan bir alohida bir muhim jiddiy toifa bor-da hozir. Kim bu ishni bajarish kerak? Yani bu mənim şəxsi fikrim, mən bu haqda fikir bildirgəyəmən, ki, adamlar mən bu ictimai mayda muamalardan xalas bu işləyək idi. O, asasi vaxtı şünki ket yaptı adamlar. Trikçilik. Trikçilik, nə faqat trikçilik. Bu, ancaq mümkün, Amerikada yaşadıkən vatandaşlar orası da xəm xuduşun arası. Da, cürdü. Yani xəm öz dərdi bilən band və bu dərd trikçilik bilən bağlıdır. Yani Uzbekistanda xəm şünə hayt yapsız. Masalan, orz havaslarimiz, qarashlarimizni o'zgartirishimiz kerak. Endi albatta, bu to'liq odamlarga bog'liq jarayon deb ayta olmayman men. Chunki har kuni ko'chaga chiqayotganingizda tashqaridagi ob-havoga qarab kiyinasiz. Bu sizdagi nima deydi? Ob-havo bu yerda nima, siyosiy muhitmi hozir? Yo'q, yo'q, men deyotganim odamlarga ham biz hali nima deydi? Hovuz qurmaguncha siz deyolmaysiz. Ya'ni mediani ham bunda ishtiroki bor. Men to'liq odamlarni o'zida ayb, odamlar oldin biz berish sekin-sekin albatta bir haligi tog'arani vodoprovod tagiga olib kelib, suvni napor bilan yoqib yuborsangiz, u tog'aradagi suv tashqariga sachraydi. To'lmaydi. Tashqariga sachrashdan boshlaydi ish. Zamin hozirlanishi kerak, to'g'rimi? Sekin-sekin zamin hozirlanishi kerak. Lekin eng muhim narsa bilasizmi nima? Menda ko'p e'tibor qozontiradigan narsa, masalan, mana shu xonaga kirib ham fikr so'rasangiz, fikr chiqish qiyin. Lekin ijtimoiy tarmoqdagi kommentariyani o'qisangiz, xuddi o'sha odam ijtimoiy tarmoqda butkul boshqa professionalroq balki yoki umuman jazava bilan fikr bildirayotganini ko'rishingiz mumkin. Aytaylik, men masalan bitta narsa, meni kelganimdan beri, Washingtonga kelganimdan beri bitta case meni juda ham o'ylantiribdi. Hamma bilan bu narsani muhokama qilib chiqdim. Aytaylik, bitta video qo'ydim. Mana Amerikada hamma narsa arzon deysizlar. Men 80 dollarga sim karta oldim. Sim karta qimmat ekan bu yerda deb qo'ygan videoyim uchun shuncha haqorat, shuncha so'kinish, shuncha meni oborib nimaga qo'yish, bo'lmasa Amerikaga nimaga ketding, qayt deb odamlar so'ramayapti. Sen turist bo'lib bording, ishlashga etti oylik qanchaligini bilasanmi? Lekin oylik qanchaligiga yarasha yashash sharoiti qimmatligini ham biz ko'rib turibmiz. Amerika bu nima deydi, slivchni masla emas, ustiga tushib qolib, uni ustida suzadigan. Men bu yerga ishlagani kelmaganimni odamlar birinchi o'chirdi, buni bilish kerak birinchi navbatda va ikkinchi navbatda men istalgan mamlakatga borib, turist o'laroq sim karta sotib olish va uni qo'llash nuqtai nazaridan gapirganimni tushunish kerak menga bu kommentariyalar. Demoqchi bo'lganim, referendum bo'ladimi yoki boshqa islohot bo'ladimi, o'zgarishlar bo'ladimi, unga nisbatan munosabatlarning aksariyati ham shunaqa nabahora. Biz shunchaki hatto muhokama qilish, bahslashish madaniyatini unutib qo'ygan odamlarmiz ko'p holatda. Endi qamalda masalan, Qo'shma Shtatlarda ham jamoat fikri ijtimoiy tarmoqlardagi fikrlarga qarab o'lchanmaydi. Lekin O'zbekistonda jamoat fikrini o'lchovchi tashkilotlar, mustaqil tashkilotlar, tizimlar yo'qligi bois ham ijtimoiy tarmoqlar, adashmasam bitta markaz bor, ijtimoiy so'rov markazi. Va mana shu ijtimoiy tarmoqlarga qarab baribir odamlarning kayfiyatini kuzatamiz. Endi hozircha bugungi O'zbekistonda bu muhim omil. Bu suhbatimizni cheksiz davom ettirishimiz mumkin. Lekin mana tashkilotchilar bu yerda menga vaqtni ko'rsatishyapti. Undan keyingi uchrashuvlaringiz bor ekan. Biz hamma bilan gaplashdik, aytishim kerak, muxlislarimiz bilishi kerak va hamma bilan suhbatlarni birma-bir e'tiboringizga havola qilamiz. Albatta, O'zbekistondagi jarayonlarni ham muhokama qildik va bu yerdagi albatta taassurotlar, qiziq, har doim hamkasblar bilan gaplashish, blogerlar, jurnalistlar, hozir aytganimizdek, O'zbekistondagi eng baland ovozlar
rahbar va hukumat ham qanchalik tan olsin, olmasin, e'tirof etsin, etmasin, avvalo ularni kuzatadi, ularning materiallariga qaraydi, ularning faoliyatini ko'zdan qochirmaydi va kerak bo'lganda javob berishga ham majbur. Jonli efirimizni shu yerda yakunlaymiz. Katta rahmat birinchidan hammaga. Sharifa, Aqida, Abror, Zafar, Qamariddin va Temur Malik hammangizdan kelganingiz uchun minnatdormiz. Vaqt ajratganingiz uchun yana ham fayz qo'shdingiz Amerika ovoziga bugun. Xayrlashamiz shu yerda va bu pandemiyadan keyin buncha ko'p odam to'planmagan bo'lsa kerak o'zi. Va hozir binoga kirib chiqishni ham ko'rdingiz, oson emas. Ancha chig'iriqdan o'tishga majbur bo'ldingiz. Uzr so'raymiz, lekin bu hozirgi tartib. Bundan qocha olmaymiz. YouTube'da ham bizni tomosha qilishingiz mumkin. Sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling va Ramazon hayiti bilan muborakbod etamiz. Muborakbod etamiz. Vashingtondan men Nabahori Mamova.